Diqqat, shoshilinch xabar. 7 ta viloyatda ogoh bo'ling. O'zgidromet shoshilinch axborot bilan chiqdi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ustiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat qiling. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Jizzax, Toshkent viloyati, Namangan, Farg'ona viloyatlarida sel suv toshqin hodisalari xavfi bor. Ushbu hududlarda 4 kun tinmasdan yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Sinoptiklar 14 va 20 fevral kunlari O'zbekistonda kutilayotgan yog'ingarchiliklar haqida ushbu ma'lumotni taqdim etgan.